silah düşmasın ey canı can Özbek tili. Kabul markazida Özbek tiliga bag'ishlangan qasida. Afg'onistonda ilk bor O'zbek tili milliy kuni nishonlanadi. Endi har yili bayram qilinadi. Ayni kun afg'on hukumati rasman belgilagan sana. Bayram bilan barchani tabriklagan prezident Ashraf G'ani O'zbek tilini rivojlantirish rejalarini ham bildirdi. Qadrli vatandoshlar, O'zbek tili milliy kun muborak bo'lsin. O'zbek tili bu mamlakatning arzishmand ganjinalarida biridir. Bu tilning rivojlanishi va ravnaqi uchun lozim fursatlarni faraham etishga muta'addidman. O'zbek tili Afg'onistondagi 3-chi yirik til. Ammo uzoq urushlar va boshqa sabablar bois uni rivojlantirish oson kechmagan. O'zbek tilini ko'p ravnaq bersak va qadimiy Gavashot begimning joylarini zinda qilsak, Alisher Navoiyning joylarini zinda qilsak, qani endi o'zbekcha sekin-sekin qitay harakatlar bo'layotibdi, shu harakatlar sabab bo'lsa, biz qilsa endiga o'z tilimizni ravnaqiga, inkishofiga, tavshasiga qadam qo'yamiz. Poytaxt Kobuldagi tadbirlar o'zbek tiliga davlat e'tibori oshganini yaqqol ko'rsatadi. Ammo o'zbeklar zich yashovchi Afg'oniston shimolida bu sana haqiqiy xalq bayramiga aylanib ketdi. Koronavirus xavfi ham odamlarni uyda ushlab qolmagan. Bu tadbir nafaqat o'zbek tili, balki madaniyati va san'atini ham namoyish etishga imkon yaratdi. O'zbek yoshlari esa til ravnaqi uchun nima qilish kerakligi haqida o'z fikrlarini bildirdilar. Bolalarni yoki yosh yigitlarni savod chiqarib kelishlari kerak. Maktablarga o'zbek tilini ko'paytirishi kerak. O'rganish joylar qurishi kerak. Davlatimizni ko'p tavajjuh qilishi kerak bu til uchun va ko'proq kitoblar bitishi kerak shoirlarimiz, yozuvchilarimiz tomonidan. Ijoza beringlar, kelsinlar. Bugun o'zbek tili Afg'oniston shimolida rasmiy maqomga ega. Bu tilda radio va telekanallar ishlaydi. O'quv yurtlarida dars o'qitiladi. Zotan Navoiy o'sib ulg'aygan Afg'onistonda o'zbek tili har doim o'z o'rniga ega bo'lgan. Afg'on hukumati ham, ziyolilari ham hozir o'zbekchaning shu o'rnini yanada mustahkamlash harakatidalar. Muhammad Humoyun Mirzo. Kamron